بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barchalarimizga Haq subhanahu va taolo Eid Qurbon bayramini muborak qilsin. Bugungi Arafa kunlarida qilayotgan ibodatlarimizni o'zi dargohida qabul qilsin. Butun ummati Muhammadni haq yo'lda o'zi yordamchisi bo'lsin. Mazlum yer yuzida zulmga uchrayotgan musulmonlarga Haq subhanahu va taolo o'zi najot bersin. Zolimlarni shu dunyoni o'zida sharmanda bo'lishini Haq taolo o'zi ta'minlasin. Inshaalloh bugun qurbonlik to'g'risida suhbatlashmoqchimiz. Qurbonlik islom shariatining shiorlaridan, musulmon ummatining nusuklaridan, ya'ni qadimdan amal qilib kelayotgan qon chiqarish ibodatlaridan biri hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo qurbonlik qilish amalini Qur'oni Karim oyatida buyurgan. Avu billahi minash shaytonir rojim. Fasolli li robbika wanhar. Ya'ni Robbingiz uchun namoz o'qing va qurbonlik qiling, nahr qiling degan. Robbingiz uchun namoz o'qing degandagi namozdan murod Hanafi ulamolarimiz ijtihodiga ko'ra bu hayit namozi. Hayit namozini o'qib va uning ortidan vanhar kalimasi ham buyruq qurbonlik qilishlikka buyuryapti Alloh taolo. Qurbonlik buyruq bo'lishi bilan birga nima uchun farzga dalolat qilmaydi? Aslida amr buyruq lafzi bilan kelganda farzga dalolat qilish kerak edi-ku. Zotan Hanafi ulamolarining usuliga ko'ra buyruqni farz deb qabul qilishimiz kerak edi-ku degan gaplarga ulamolarimiz aytishar ekanki, bu yerdagi manhar kalimasi buyruq lafziga ishora qilsa-da va subuti qat'iy, ya'ni oyat bilan sobit bo'layotgan bo'lsa-da, lekin dalolati zonni hisoblanadi. Ya'ni bu nima degani desa, dalolat qilishi sarohatan emas. Manhar kalimasini faqat qurbonlik qil degan ma'nosi yo'q. Bu ma'no ham bor va boshqa ma'nosi ham bor. O'shuning uchun ulamolarimiz bu ma'noni boshqa ma'nosi ham borligi uchun dalolati zonni bo'ladi va dalolati zonni bo'lgan dalil farzga ishora qila olmaydi deb shuni vojib deb aytishgan. Vojib o'zi bizning hanafilarda bor xolos. Boshqa jumhur fuqaho mujtahidlarimiz farzni vojib deb atashadi. Biz vojib degan hanafilar vojib degan narsani ular sunnati muakkada deyishadi. Boshqa surada Alloh subhanahu va taolo An'om surasining 162 oyatida ham marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul inna salati va nusuki va mahyaya va mamati lillahi robbil alamin la sharika lahu va bidzalika umirtu va ana avvalul muslimin. Ayting ey Muhammad alayhi salom, namozim, nusukim, nusuk shu zabah, qurbonligim, va mahyaya tirikligim, va mamati va mamotim lillahi robbil alamin, olamlarning robbi bo'lmish Alloh uchundir. La sharika la, Allohning hech qanday sherigi yo'q, yagona zotdir. Va bidzalika umirtu, va mana shu narsaga men buyurildim. Va bidzalika umirtudagi bidzalikadan murod shariat buyruqlari, Allohni yakka deb ibodat qilishlik, tavhidga da'vat qilishlik, tavhidda yashashlikka buyurildim. Va ana avvalul muslimin, va men musulmonlarning eng avvaliman, avvalgilardanman deb Alloh subhanahu va taolo bu joyda ham salati namozimdan keyin nusukini Alloh taolo Qur'oni Karimda ifoda qilyapti. Demak, bu ham qurbonlikning shariatda joriyligiga dalillardan biri. Haj surasida Alloh taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا. وعدين الله تعالى وحرب أمتكم لكل أمة حرب أمتكم منسكا نسك يعني سويب إبادة قلشلك سويشلك أرقالي إبادة taqarrub Allohga qurbat hosil qilishlik amalini qilganmiz deyapti Alloh taolo. Har bir ummat, likulli ummatindan murod bizdan oldingi ummatlarni har biriga iymonga ya'ni muqayyat bo'lgan, payg'ambarlarga inongan, ularga ergashgan barcha ummatning shariatida nusuk, mansak bo'lgan, ya'ni nusuk bu so'yishlik bo'lgan. لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ أَنْعَامْلَرْدَنْ يعني چاروا حيوانلردن وشا بهيمالردن ولارجا رزق قلب بيرجان نرسامزنين اوازجا الله نين اسمنا ذكر قلشلك لاري وچن بو منسكنا يعني سويش عبادتنا قلجان مز ديبت الله تعالى فإلهكم إله واحد اوالجا امتلارجا نما عبادتلار بيرلنجان بوسا o'sha ibodatlardan Allohga taqarrub hosil qilishimiz chiqsa bizni ilohimiz bitta avvalgi ummatning ilohi bizni ham ilohimiz ilahukum ilahun vahid ilohinglar yagona ilohdir Allohdir falahu aslimu Allohga taslim bo'linglar musulmon bo'linglar deb Alloh taolo bu oyatda ham o'sha bahimatul an'omni so'yishlik ibodati avvalgi ummatlarda ham joriy ekanligini eslatyapti. Bahimatul an'om bahima deb nimaga bahima deb deyilyapti desa, bahima bu an'omlardan deyapti, chorvo hayvonlaridan. An'omga tuyalar kiradi, sigir kiradi, qo'ylar kiradi. Tuya tuyaning erkak urg'ochisi, sigirning erkak urg'ochisi va qo'ylarning erkak urg'ochisi kiradi. Qo'y ma'nosida echkiga ham ijozat berilgan. Buni kelajakda keyinroq gaplashsak kerak. An'om shu bahima bu gapirmaydigan hayvonlar. Unga aytiladi. Demak, tili yo'q. Tili yo'q hayvonlar. Bularga Alloh subhanahu va taolo qurbonlik qilishlikni shular orqali qilishlikni ya'ni joriy etganligini Qur'oni Karimda aytibdi. Demak, uduhiyani qurbonlik amalining hukmini biz hanafiylar nazdida vojib ekanligini aytdik. Aslida vojib qurbonlik so'yishlik vojib amallardan ekanligi to'g'risida Abu Hanifa rahimahullohdan tashqari ham mujtahid ulamolar aytishgan. Masalan uchun Avzoiy rahimahulloh ham qurbonlik vojib amallardan deganlar. Lays rahimahulloh bu kishi ham vojib amallardan deganlar. Imom Ahmaddan rivoyat qilingan ikki xil qavul bor. Bittasida sunnat muakkada deganlar, bittasida vojib degan ekanlar. Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh ham. Shayxul Islom ibn Taymiyya rahimahulloh ham vojib degan ekanlar. Vojib. Yana Imom Malik mazhabini ham ikkita qavli bor bu borada. Bittasida sunnat muakkada degan bo'lsalar, bittasida vojib deganlar. Ya'ni Imom Malikning mazhablarini zohir rivoyasi bor, ya'ni zohir qavli vojib degan aytgan ekanlar va bu gaplariga bu yuqorida sanab o'tganimiz mujtahid ulamolarimiz Alloh subhanahu va taoloning oyatini dalil qilishgan fasolli li robbika vanhar. Bu fe'l amr, amr yaqtadil vujub. Amr bilan buyruq bilan kelyaptimi? Buyruq bu vojibga dalolat qilish kerak deyishgan. Hadisdan Jundab radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan sahih Buxoriy va Muslimda rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan ekanlarki, "Man kana zabhu udhiyatihi qabla an yusolli, man kana zabha udhiyatahu qabla an yusolli, falyadbah makanaha ukhra, va man lam yakun zabha falyadbah bismillah." Muslim rivoyatida kan bu lafz. Aytgan ekanlarki, kim uduhiyasini, qurbonligini namozdan oldin qilib qo'ysa,
onun o'rniga boshqasini so'ysin. Kim qurbonligini namoz o'qishdan, ya'ni hayit namozini o'qishdan oldin so'yib qo'yadigan bo'lsa, uni o'rniga boshqasini so'ysin dedilar va so'yayotganda Allohni zikr qilsin, Allohni ismi bilan so'ysin degan ekanlar. Mana shu hadisni ham vojibga dalolat qiladi deb zikr qilishgan ekanlar. Yana İmam Ahmad ibn Moja va hokimlar Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan sahih hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, "Man wajada si'atan falam yudhi fala yaqribanna musallana." Kim qurbonlik so'yishga imkoniyat topsa-yu so'ymasa, bizning musallomizga, namozgohimizga yaqinlashmasin degan ekanlar. Mana shu tahdid ma'nolarini dalil qilib ulamolarimiz qurbonlik vojib amallardan deyishgan ekan. Endi qurbonlik masalasi, demak, vojib ekanligini bildik. Hadis shariflarda, oyati karimalarda vojib ekanligini bildik. Endi shu o'rinlarda e'tibor beradigan bo'lsak, qurbonlikni qaysi hayvonlardan so'yilishi, qaysi yoshdagisi so'yilishi, qanday holatda so'yilishi, uning go'shti nima qilinishi, mabodo so'yolmay qolgan odam nima qilishi, bir qancha masalalar bor. Ba'zi ulamolar yig'ib 80 ta misolli masala qilib keltirishganlari bor. Bu ona masalalar. Masalasi juda ham ko'p. Xo'p, shu masalalarni faqat Qur'oni Karimning o'zidan izlab topa olamizmi? Yo'q. Qur'oni Karimni o'zidangina biz amal qilamiz deydigan toifa, besunnatlar bu masalalarda qurbonlik qilishlikni hattoki jinoyat sanashadi. Chunki Qur'oni Karimda ham bu yo'q deb turib olishadi. Mansakdan murod boshqa narsa deyishlari mumkin. Deyishga o'tishadi. O'zlarining fikrlarida, o'zlarining tushunchalariga ko'ra qurbonlik amaliyotini yo'qqa chiqarishadi. Qo'y so'yishlik bu jinoyat. Qayerda bor qo'y so'yib Allohga yaqinlik hosil qilishlik degan safsatani to'qishadi. Undan tashqari, hadisi shariflarning o'zi bilan ham qurbonlikning bu 100dan oshiq masalasini qayerdan topamiz desak, uni ham imkoniyati yo'q. Hadisi shariflarning o'zi bilan biz ijtihod ma'nosida masalalarni keltirib chiqib, bunga nima bo'ladi, bunga nima bo'ladi degan savollarga ham bir qancha qiyinchiliklarga ro'baro' bo'lamiz. Shuning uchun nima bizga muhim? Mujtahid ulamolarning ijtihodlari muhim. Qur'oni Karimda oyatni ko'rdik, vojiblikka dalolat qilyapti. Hadis shariflarda ko'rdik, vojiblikka dalolat qilyapti. Endi masalani ulamolardan eshitishimiz kerak. Men endi hozir iloji boricha shu masalalar to'g'risida qisqa-qisqa gapirib o'tib ketaman. Imkon qadar qurbonlik masalasida savoldan oldin bu masalani eshitilsa, juda ko'p savollarga javoblar chiqadi. Keyin mabodo tushunmay qolingan narsalarga savol-javob masalasini gaplashamiz. Endi oldin kimga vojib ekanligini ham bir to'xtalib o'taylik. Qurbonlik kimga vojib? Qurbonlik balog'atga yetgan, oqil, musulmon shaxslarga vojib. Balog'atga yetgan bo'lish kerak, oqil bo'lish kerak, ozod bo'lish kerak va puli nisobga yetgan bo'lish kerak. Bu shartlarni qo'ygan ulamolarimiz balog'atga yetmagan bola, misol uchun balog'atga yetmadi-da merosdan katta mablag'ga ega bo'ldi. Balog'atga yetmaganligi uchun bu so'yishligi vojib bo'lmaydi. Balog'atga yetmagan uchun. Oqil bo'lish kerak, aqli joyida bo'lish kerak. Aqli joyida bo'lmagan jinni odamlarga taklif yo'q. Taklif bo'lmagandan keyin qurbonlagan vojib bo'lmaydi ularga. Musulmon bo'lishi shart. G'ayri musulmonlar uchun vojib istilohini o'zi yo'q. Va puli nisobga yetgan bo'lishi kerak. Pul nisobga yetgan bo'lishligini ulamolarimiz qurbonlik so'yishlik masalasida nisobni ikki xil ta'rifini keltirishgan. Nisob ikki xil bo'ladi o'zi. Bittasi aylanma mablag', o'sib turuvchi molning hojati asliyadan tashqaridagisi nisobga yetgan bo'lsa, bu odamga zakot berish vojib, qurbonlik qilish vojib va shu boy odamlar sinfiga kiradi bu odam.
zakat ham ololmaydi. Sadaqa ham yeyolmaydi. Bu boy bu. Xo'p, ikkinchi bir nisob turi bor. U qanday nisob desa, o'smaydigan mablag'dan hojati asliyadan tashqarida o'smaydigan mablag'i nisobga yetgan bo'lsa, bu odam ham qurbonlik so'yadi. Qarz olib bo'lsa ham, yonida mablag'i bo'lmasa ham, qurbonlik uchun pul topib so'yadi. So'yadi va zakot ola olmaydi. Zakot bermaydi lekin. Bu qanaqa bo'ladi desa, buni ham avval aytganmiz, nisobni o'smaydigan turiga tegishli narsalar hojati asliyadan tashqari ishlatmay qo'ygan mablag'lar kiradi. Mablag' deganda naqd pullar emas. Olib qo'yilgan uy bo'lishi mumkin. Misol uchun ba'zi odamlarni 2 xonalik, 3 xonalik uy bor. Bir joydan olib qo'ygan, hech kim turmaydi. Yil 12 oy turadi, u og'ir kunimga yoki o'g'limga yoki qizimga degan uzoq niyatlarni qilib qo'ygan, tijorat maqsadi ham yo'q. O'sha uylarni qurbonlik so'yadigan kunlarda narxini hisoblaydi. Qarz havolalarini o'sha narxdan chiqarib tashlaydi-da, hojat asliyadan tashqaridagi uy bo'lganligi uchun uni nisobga qo'shadi. Qurbonlik so'yish uchun nisobga qo'shadi. Va nisobdan o'sha mablag' ortadigan bo'lsa, qurbonlik so'yishi u odamga vojib bo'ladi. Demak, buni ajratib farqini bilib olishlik kerak. Ishlatmayotgan mablag'i tijorat maqsadida aylanmagan bo'lsa ham, ishlatmay turgan mol-mulkidan nisob mablag'ini hisoblaydi va qurbonlik so'yadi. Shundan kelib chiqamizki, bu odam zakot ham ola olmaydi, demak. Bir odamni 2 xonalik domi bor, masalan, yoki bir yeri bor, uchastkasi bor, yarim yorti quyib qurib qo'ygan, lekin hech kim turmaydi, sotish maqsadi ham yo'q. Turibdi o'zini og'ir kuni uchun yoki olib qo'ygan shundoqcha. Bu odam o'sha mablag'ni, o'sha uyning narxini chiqaradi va nisobdan oshgan bo'lsa, zakot bermasa-da qurbonlik so'yishi vojib bo'ladi. Qurbonlikda eng afzali qaysi deganda ulamolar jumhuri eng afzal qurbonlik tuya ekanligini aytishgan, budna. Tuya 5 yoshga to'lgan bo'lish kerak. Undan keyingi afzali sigir. Ho'kiz bo'lsin yoki sigir bo'lsin, bu bo'lish kerak. Tuyani ham sigirni ham yakka odam so'ysa ham o'taveradi, lekin 7 kishigacha sherik bo'lsa ham bo'laveradi. 7 kishi sherik bo'lib, sheriklar o'zaro taqsimda teppa-teng taqsim qilishib va 7 kishi birdaniga qurbonlikni niyat qilish kerak. Agar 7 ta odam niyatda qurbonlikni oralardan bir donasi qurbonligini emas, men faqat go'sht uchun sizlarga qo'shilaman desa, haligi qolgan 6 tani ham qurbonligi qurbonlik bo'lmaydi. Shuning uchun sheriklik ishda hamma odam niyatini xolis qilib olish kerak. Qurbonlik maqsadida qo'shilish kerak. Ho'kiz va sigirda ham shu. 7 kishigacha bo'laveradi. Bitta odam 10 ta 15 tagacha sigirni yoki ho'kizni yoki tuyani so'ysa ham bo'laveradi. Ba'zilar noto'g'ri tushunchaga borib qolgan. Tuya bo'lgandan keyin yoki ho'kiz yoki sigir bo'lgandan keyin albatta 7 kishi bo'lish kerak deb sherik qidirib yurishadi. Shart emas. Bitta odam ham so'ysa bo'laveradi, ikkita odam ham so'ysa bo'laveradi. Undan keyingi afzaliyat qo'y yoki echki ekanligini jumhur ulamolar aytgan. Lekin ba'zi mujtahidlarimiz eng afzali qo'y ekanligini ham aytishgan. Bunga dalil qilib payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qurbonlik kunida ikkita kabishni, ikkita qo'yni so'yganlarini dalil qilishgan va aytishganki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam har doim afzal amalni qilganlar. Biz amalda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning amallariga ergashishimiz kerak degan dalilni istishhod qilganlar. Dalil qilib keltirganlar. Lekin jumhur aytadiki, bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'y eng afzali deb so'yganlarini bildirmaydi. Balki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ummat uchun eng joiz va yengil tarafini olib qilganlar. Ummatga mashaqqat bo'lib qolishligini oldini olish uchun qo'y so'yganlar. Tuya so'yganlari ham rivoyatlarda bor. Boshqa faqat qo'yni o'zi so'yishlik bilan kifoyalanmaganlari ham bor dalillarda. Shuning uchun deydi jumhur, afzali baribir tuya. Nima uchun afzal tuya desa, ko'p kambag'allar foydalanadi. Go'shti ko'proq bo'lgani uchun ko'proq odamga manfaat tegadi. Sigir ham shu qo'y keyingi o'rinda turadi deyishgan. Mana biz
kimga vojibligi bilan afzaliyatini gaplashib oldik. Endi masalalarga o'tamiz. Birinchi masala. Qurbonlik qilish vaqti. Qachon qurbonlik qilinadi? Qurbonlik vaqti Zulhijjaning 10-chi kuni. Hayit namozi o'qilgandan keyin 12-chi kuni quyosh botishiga ozgina qolgunga qadar so'yiladi. Mana hozir bugundan ayyomi tashriq boshlandi. Takbir aytadigan kunlarimiz boshlandi. Bugun Arafa kuni. Ertaga Zulhijjaning 10-chi kuni. Ertaga hayit namozini o'qigandan boshlab boy odamlar uchun qurbonlik vojibligi bo'yinlariga vojib bo'ladi. Ular hayit namozini o'qishlari bilan qurbonlikni so'yishni taraddudiga tushishlari kerak. Keyin 12-chi kunning quyoshi botar paytgacha. Asrdan keyin to shomgacha bo'lgan davrgacha bu hanafiylar istihodi. Boshqa mazhablar ayyomi tashriqni o'zini hammasida ham so'ysa bo'laveradi deganlar bor. Imom Ahmaddan rivoyat bor. Vallohu alam. Ayyomi tashriq ayit namozidan keyin 13-chi kunni demak quyosh botgunga qadar, asr namozini o'qigunga qadar bo'lgan davrgacha so'ysa bo'ladi dedi. Lekin biz hanafiylarda 10 Zulhijja oyining 12-chi kuni quyosh botgunga qadar qurbonlik so'yishlik vojib vaqti deyishadi. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala. Imom hayit namozini o'qib berayotgan vaqtda, ya'ni imom o'zining jamoasidagi odamlarga hayit namozini o'qib berayotgan vaqtda qurbonlik so'yish joiz bo'lmaydi. Bu degani nima degani desa, butun shahar bo'yicha hamma imom hayit namozini o'qib bo'lgan bo'lish kerak degani emas. Siz o'zingizni jamoatingizga chiqqaningizda, sizni masjidingiz imomi hayit namozini o'qib bo'lgunga qadar siz qurbonlik so'yishingiz vojib bo'lmaydi, ya'ni so'ya olmaysiz. So'ysangiz o'tmaydi. Siz chiqqan masjidingizdagi imom hayit namozini o'qib bo'lgunga qadar sizga qurbonlik so'yish vaqti kirmaydi degani. Buni shunda to'g'ri tushunish kerak. Keyingi masala, bir kishining zimmasiga qurbonlik vojib bo'lgan bo'lsa, o'sha vojib bo'lgan amalni ilmsizlarcha, bilmasdan turib, johillik bilan yoki biror uzr tufayli qurbonlik kunlaridan o'tkazib yuborsa. Masalan, shu Zulhijjaning 13-chi kuniga kelganda qarasaki, qurbonlik bunga vojib ekan, so'ymabdi. Nima qiladi? Agar qurbonligini sotib olgan bo'lsa, uni tirikligicha sadaqa qilib oladi. Tirigicha so'ymaydi. Qurbonligini sotib olgan bo'lsa, so'ymasdan turib, vaqti o'tkazib qo'yganligi uchun undan soqit bo'lmaydi. Endi u qurbonlik qo'yini yoki sigirini yoki tuyasini tirigicha kambag'allarga sadaqa qilib oladi. Agar sotib olmagan bo'lsa, u qiymatini faqir fuqarolarga taqsim qilib sadaqa qilib berib oladi. Vojib bo'ladi unga. Ya'ni qurbonlik masalasi buning zimmasidan soqit bo'lmaydi. Vaqti o'tib ketdi-yu bilmay qopman-ku degan gap unga uzr bo'lmaydi. Qurbonlik molini olib qo'ygan bo'lsa, tirigicha berib yuboradi, vaqtini o'tkazib qo'ygani uchun. Olmagan bo'lsa, vojib bo'lganligi uchun narxini berib yuboradi. Bir sigirni yoki bir tuyani yoki bir qo'yni narxini kambag'al miskinlarga tarqatib berib yuboradi. Endi ba'zi odamlar bor, o'zi musulmon holatda yashab yurgani, lekin ilmsizlarcha bir necha yillardan beri qurbonlik so'ymagan. Har bir yilining so'ymagan qurbonligini hisoblaydi va har bir yili uchun qurbonlikni sadaqa qilishi vojib bo'ladi narxini. Chunki u ham vaqtini o'tkazib olgan odam. Qop ketdi, o'tib ketdi, men boy edim o'sha paytlarda, endi mana hozir bundan buyog'iga so'yaman demaydi. O'tkazgan, o'tkazib yuborgan qazo qurbonliklarini ham narxini kambag'allarga beradi bo'ynidan soqit qilishlik uchun. Endi qurbonlik kunida shak bo'lib qolishi mumkin. Qurbonlik kuni, masalan, ertaga bizda hayit, hayit qurbon kuni, bu kun borasida ixtilof bo'lib qoldi deylik butun dunyo bo'yicha. Bu nima qiladi desa, ehtiyot yuzasidan bir kun kechga surishligi vojib, ya'ni ma'qul hisoblanadi, afzal hisoblanadi. Qurbonlikda ixtilof bo'lyapti, musulmonlar oy ko'rish to'g'risida bir kun ixtilof qilishyapti. Masalan, uchun O'zbekistonda ertaga hayit desak, boshqa joyda bo'lishi mumkin. Shunaqa ixtilof bo'lib turgan vaziyatlarda inson o'zining ibodatini ehtiyot tarafini oladi. Qurbonlik hayit kunini o'zida so'ymasdan bir kun kechiktirib so'yishi afzal bo'ladi.
Mana endi qurbonlik kimlarga vojibligi to'g'risidagi masalalar. Balog'atga yetmagan bolalar nisobga yetgan molni meros yoki boshqa hadiya sifatida olsa, qo'lga kiritsa, o'z nomlaridan qurbonlik qilishlari vojib bo'lmaydi. Chunki balog'atga yetgan odamga vojib bo'ladi qurbonlik. Keyingi masala, qurbonlik qiladigan shaxs aynan o'zi so'yishi shart emas. Kimnidir vakil yoki o'ziga noyib o'rinbosar qilishi ham mumkin. Agar bir kishi boshqa odamni qurbonlikka vakil yoki noyib qilsa, qurbonlik jonivorni sotib olish va so'yish vaqtida vakil yoki noyib qurbonlikni niyat qilishi kifoya qiladi. Bir kishiga siz vakil qilib qo'ydingiz, meni nomimdan bitta qurbonlik so'yib yubor dedingiz, yoki noyib qilib meni o'rnimga o'rinbosar san o'sha mablag'imdan olib so'yib yubor dedingiz, u odam borib qurbonlik sotib olishi, oborib so'yishi, taqsimlashlarida hammasida o'zi o'sha sizning nomingizdan qurbonlikni niyat qilib qo'yishi kifoya qiladi. Safardagi kishi biror yurtda 15 yoki undan ortiq kun muqim bo'lib qolsa, o'zi qurbonlik musofirga vojib emas. Bir odam musofir yurtda yurgan bo'lsa, safar qilib yurgan bo'lsa, xususan mana hajdagi birodarlarimiz ba'zi yillarda esinglarda bo'lsa, ixtilofga tushishgan. Biz boymiz-ku deb o'shatdan turib uyga telefon qilishib qurbonlik so'ydirishgan. Bu masalalar ancha gap so'zga aylangan. Lekin safardagi odamga, musofir odamga qurbonlik vojib bo'lmaydi. Xususan hajdagilarga qurbonlik vojib emas ularga, boy bo'lsalarda. Lekin bir odam safarga chiqdi-yu, safarda 15 kundan ortiq turish imkoniyati bo'lib qoldi. Ya'ni muqimga aylanib qoldi. Safarga chiqqan joyda muqimga aylansa bo'ladi-yu, vatani iqoma qilib. Xo'p, o'sha odam nima qiladi desa, o'sha muqim bo'lib qolgan odam biror vosita bilan, masalan, telefon orqali uyga telefon qiladimi, yoki o'zining aka-ukalariga buyuradimi, yoki noyib vakiliga buyuradimi? Meni nomimdan qurbonlik qilgin deb vakil qilsa kimidir, vakilning qurbonligi uni nomidan o'taveradi. Ya'ni bu degani men muqim bo'lib qoldim u turgan joyimda qurbonlik qila olmayman, uyimga xabar bersin. E'tiborsiz qop ketishi joiz emas ekan. E'tibor bilan uyga telefon qiladimi, bir narsa qilib yetkazib, muqim bo'lib qoldim, meni nomimdan bitta qurbonlik so'yib yuboringlar deyishi lozim ekan. Nisobga yetgan, haliga aytganimizdek, o'smaydigan nisob bo'lsa ham, nisobga mablag'i yetgan kishi qurbonlik qiladigan kunlarda pul topolmay qolsa, naqd pul topolmay qolsa, qarz olib qurbonlik qilishi zimmasiga vojib bo'ladi. Kimdandir pul oladi qarz bo'lsa ham, nisobga yetgan puli bor chunki. Naqd qo'lida mablag'i yo'q. Kimdandir pulga qarz olib bo'lsa ham, qurbonlik so'yishi vojib bo'ladi. Keyin o'sha mablag'idan u qarzini to'laydi. Yana bir kishi qurbonlik vojib zimmasida vojiblardan. Bu odam bitta qo'yni so'yishligi bunga vojib bo'ladi. Eng kamida bitta qo'y yoki echki so'yishligi vojib bo'ladi. Lekin bu odam 100 ta qo'y so'ysa, o'sha bitta qo'y buning zimmasidan vojibni soqit qiladi. Qolgan 99 ta qo'y buning nomidan nafil hisoblanadi. U vojib amallardan emas. Nafil bo'ladi va savobi ko'p bo'ladi. Xuddi shuning singari bitta o'zi bir dona tuya so'yaman desa, o'zining nomidan bittasi vojib bo'ladi, qolgan 6 kishining sherikligi buning nomidan ihson nafil ibodatga o'tadi. Ayol kishi taqinchoqlari, tilla taqinchoqlari nisobdan oshgan bo'lsa, u taqinchoq o'zi. Nisobdan oshgan bo'lsa, bu hojati asliyaga kirmaydi tilla taqinchoqlar. Masalan 85 gram deyapmiz. 85 gram tilladan oshiq tillasi bo'lsa, bu ayol ham qurbonlik so'yishi vojib bo'ladi o'zini nomidan. Qarz olib bo'lsa ham so'yadi. Yana shundan tashqari uy ichida hojati asliyaga kerak bo'lmagan ortiqcha narsalar bor. Misol uchun deylik, odamlar idish tovoqlarni olib qo'yadi. Qimmat-qimmat idish tovoqlar. Yil 12 oy ishlatishmaydi shuni. O'sha idishlarning narxini ham nisobga qo'shadi.
qurbonlik so'yishlik uchun zarur bo'lgan nisobga qo'shadi. Hatto taqvo qilgan ba'zi shunaqa ibodatlarda iloji boricha taqvo tomonini olaman degan odamlar ikkita kuylagi bo'lsa bitta kuylagini qo'shar ekan nisobga. Nisobga deganda qurbonlik so'yishlik uchun o'ziga bahona qidirar ekan. Qurbonlik shunaqangi ajoyib bir ibodat, bundan bebahra qolib ketmayin degan ma'noda ikkita kuylagi bo'lsa ikkinchi kuylagini, ya'ni ikkinchi kuylak hojat asliyadan tashqari kuylak o'zi. Bitta kuylak yetadi insonga. Deb uni ham hisoblashar ekan. Bu endi vojiblardan emas, men masalani o'ta nozik taraflarini aytib qo'yish uchun buni misol keltiryapman. Mana yana bitta masala, ba'zi odamlar uyda qo'y boqadi. Masalan, 10 ta 20 ta qo'y boqadi-da, o'sha 10 ta 20 ta qo'yni ichidan qurbonlikka falon shohdor qo'yimni so'yaman deb tayin qilib qo'ydi bir qo'yni. Endi o'shanga o'sha qo'yni so'yishlik vojib bo'lib qolmaydi. Faqat o'shani so'yasan bo'lib qolmaydi. O'zi boy, nisobga yetgan puli, o'sha tayin qilingan qo'yni sotib olib, o'rniga boshqasini ham so'ysa bo'laveradi. Bu ham bir masalalardan. Boy odam, yuqorida aytgan masalamizdan, boy odam qurbonlik kunlarida bir qo'yni sotib oldi. Va so'yishga imkon topa olmay qoldi, qandaydir sabab bilan vaqtni o'tkazib yubordi. Yuqorida aytganimizdek, tirigicha sadaqa qilib olish kerak. Lekin u tirigicha sadaqa qilmadi-da, bilmasdan vaqt o'tib ketsa ham so'yib qo'ydi qo'yni. Endi nima qiladi desa, o'zi yeya olmaydi. Yemasdan go'shtini shundoqcha sadaqa qilib oladi. O'ziga u go'shtni lozim topmaydi. Faqir odam, kambag'al odam qurbonlik uchun qo'y sotib olayotgan bo'lsa, qurbonlikni niyat qilmasdan sotib olgan bo'lsa, keyin qurbonlik qilishni niyat qilsa, misol uchun bir qo'yni shundoq sotib oldi, niyat qilgani yo'q qurbonlikka, o'zimga deb uyga sotib oldi qo'yni. Keyin undan keyin qurbonlik qilishni niyat qildi, sotib olgandan keyin. Shu qo'yni bir qurbonlik qilib olaman niyat qildi. O'sha jonivorni qurbonlik qilishi vojib bo'lmaydi unga. Chunki kambag'al nisobga yetmagan. Lekin sotib olayotgan paytida qurbonlikni niyat qilib qilgan bo'lsa, kambag'al odamga nazir bo'lib qoladi. Va uni so'yishi vojib bo'ladi. Bu masala sal nozikroq. Kambag'al odamlarga iloji boricha qurbonlik masalasini yaxshi o'rganishlari kerak, bo'lmasa o'zlari ham yiyolmay qolishlari mumkin, chunki nazir bo'lib qoladi. Sheriklar o'rtaga mablag' tashab turib tijorat qilayotgan bo'lsa, masalan 6 kishi o'rtaga mablag' tashashdi-da, $1,000 $6,000 pul tashlashib tijorat qilishyapti. $6,000 nisobdan oshgan pul. $1,000 nisobga yetmaydi. Bu 6 ta odamni o'rtadagi mablag'i nisobga yetib qoldi-ku deb 6 tasidan birortasiga qurbonlik vojib bo'lmaydi. U bo'lgan paytingizda har kim o'zining mablag'ini hisoblaydi, nisobga yetsagina qurbonlik vojib bo'ladi. Bir oilada deylik, masalan, aka-ukalar otaning qaramog'ida yashashadi. Balog'atga yetgan aka-ukalar uylangan